birinchi noliyatimizni videoga olishni boshladik. Buni 170 ming deyapti ekan. 52 ming. 11. Salonlarni ko'rsatsak. Salonlar ham chiroyli ekan, orqalar. Probaga 8850 ekan. Salonlarni ko'rsatsak mana. Mana u toza, tiniq. Kalongalari ham yangi qo'yilgan ekan mana. 170 ming deyapti ekan buni. Motorlarni ham ko'rsatib qo'ysak, motorlari ham mana tiniq, hamma yog'i toza. Mashinaga gap yo'lagan. Tozalab tiniq qilib olib chiqibdi bozorga. Yo'q qo'yam. Bas. Xuddi mana shu nima bitta odamniki, mana bu qizil ham. Buni 150 ming deyapti ekan. Bu ekio mashina ham bitta odamniki. Salonlarni ko'rsatamiz. Buni ham salonlari toza, tana qilib olib chiqibdi. Probega 38577 ekan. Mana chiriy joylari yo'q pashti. Bu yerda ichcha qilingan ham bukilganmi bilmayman. Bundalagan kalonka yo'g'agan, narigisida bor edi. Kapotida ham ichcha ishi bor ekan, ko'rayotgan bo'lsanglar. Ichcha kapot bukilgan ekan, mana shu taraf urilgan shekilli menimcha. Mana bu sal shu eng o'rtasida ichishi bor ekan. Ovozim yaxshi eshitilyapti degan umiddaman. Balat-balat gapirishga harakat qilyapman iloji boricha. Buni ham mana hozir kapotlarni ochib, motorlarni ko'rsatib qo'ysak. Buni ham motorlar toza ekan. Mana bu 07-imiz. Buni 100 ming deyapti ekan egasi. Men hozir gaplashdim. Ko'rinishlari. Salonni ko'rsatib qo'ysak. Mana saloni. Salondasi bo'lgan buni eshida. Chekroyi. Probega 22444 ekan. Hoppa. Torpedalar. Bu nimamizni ruchkasi boshqacharoq ekan, harman 07-larimizdan ko'ra. Bu yerda joy torligi uchun yaxshi ololmadim uzoqdan. Iloji boricha ko'rsatishga harakat qilyapman. Biroqni aylanib bir olib qo'ysak. Bu 06-imizni mana 140 ming deyapti ekan egasi. Hozir gaplashdim endi. Gaplashsanglar kami bor. Deyapti. Ko'rinishda. Salonlarni ko'rsatib qo'ysak. Salonlar.
yaptım. Sidinler aram toza yiyen. Hangi? Aka mashina Rossiyadan keldimi? Ha, Rossiyadan. Ha, tangalar ham mana yotib turibdilar ham. Bu 06-mizi, egasi 55 ming deyapti mashinani. Egasi ichida o'tiribdi. Xohlasanglar, hozir telefon qilinglar, mana hozir men sizlarga nomerini ko'rsataman buni. Kapot ochiq ekan, nima unaqa turibdi deb o'ylamanglar. Mana Rossiyadan kelgan. Salonlarni ko'rsatsak. Mana salonlarni ko'rsatib qo'yaylik. Salon kapalonka hamma yo'g'i bor mana. Tarpoydalar. Bu nima aka? Bu ventilyatorning knopkasi. Ha. Ventilyator prema bunday. Ventilyator. Uloq qo'yman o'zi. Ha. Hozir o'zi qizg'andi ishlaydi. Mana orqalarini ham biroz ochib ko'rsatib qo'yaylik. Ventilyatorlari ham toza ekan. Kolonkalar bor ekan. Kolonkalar ishlaydimi orqadagilar? Ha, ishlaydi. Aha. Buni olayotganimizda 150 ming deyotgan. Ko'rinishlari hozir 2 ming yetdi. 2 million. Ay 2 million ekan endi. Salonlari orqa eshigi ochilmadi, orqani ko'rsatsam. Bu ham bilmadim. Mana mashinamizni ko'rinishini o'zi. Buni olayotganimiz 120 ming deyapti ekan, kami bor. Gaplashasizlar ham. Yili 2007 ekan. Cha quyosh tushgancha yaxshi ko'rinmayapti mana 2007 ekan yili. Salonlari, kolonkalari ham bor ekan mana. Chixollari yangi, svejiy. Probek 52300. Pantofon, pantofon. Hamma yo'q. Yaxshi ekan. Orqa ochilmaydi ekan. Orqasi yo'q qulf ekan, yaxshi ishlamaydi shekilli, ochilmadi-yu. Xullas, mana do'stlar. Mashinamiz. Shinalari ham normal ekan. Olimlar minsa bo'ladi-ya, shinani almashtirmaysiz.